Chaqqon. Ama indi do'ran biltir yo'q, biltir kelmadimi? Ha. Mani lekin bironta yo'lini qilolmaydi. Любой arash bo'lsa ham lekin o'shanga yarasha. Hali yo'q yo'qdi. Maktab o'quvchilari uchun tovoq tashlaymiz. Birinchi tovoq bitta mikrovolnovka pech. O'ylab keyin ko'tar polvon. Maktab o'quvchilari degani 11-sinfgacha 100 kilo bo'lsa ham tutasan keyin. Mana birinchi tovoq. Ayting, ha. Ana ayting, ayting, ayting. Ayting. Abdul. Ochil polvon ko'tardi. Davrani aylan. Talabgor bo'lsa kurashasan. Aylan davron. Yiqitdimi, nima qildi? Yana tutib keyin. Boshqa maktab o'quvchilari. Ana shu Ikkinchi tovoq bitta termopot. Ana, ol. O'raydan Samir polvon ko'tardi. Talabgor bo'lsa chiq, kurashadi. Bularni ajratib qo'ysa ham bo'ladi. Bularni ajratib qo'ysa ham bo'ladi. Hadi qo'y. Qo'y be. Popkomni tom chiqaman deb. Bu Samir polvonga to'g'ri kelmaydi aytgancha, bu maktab bitirgan. Ikkinchi tovoq maktab o'qiydigan o'quvchi kerak. Maktab, maktab. Ala Saidali polvon ko'tardi. Talabgor bo'lsa chiqsin, kurashadi. Aylan davron Saidali. So'zni bilaligini. Maktab o'quvchilari uchinchi tovoq. Chiq, tezmi? Sanam chiq. Bitta oshxonalar bu. Bo'ri. Chiq. Chiq. Ke polvon. Delovda Amirxon polvon ko'tardi. Talabgor bo'lsa chiqsin. Birinchi, ikkinchi, uchinchi tovoq aylan davrani. Aylan Ochil Nazar. Tur. Ala birinchi tovoq Ochil Nazar polvon ko'tardi. Ikkinchi tovoq Saidali polvon, uchinchi tovoqi Amirxon polvon ko'tardi. O'ylab chiqiverasan, kurashadi uchalasi. Sabir polvon keyin yo'lima. Murg'oyda Sabir polvon bitta shu kurashmay qo'lli. Mullamoga o'ziga bitta termopot, termopot bilan 100 ming so'm pul qo'yaman. Talabgor bo'lsa chiqsin, aylan kurashadi. Kumalak. Kelinglar polvonlar. To'rtta polvonimiz aylanibdi. Talabgor bo'lsa chiqsin, kurashadi. To'rtta polvon. Sen qabul qilmang. Sen men qabul qilmaysan. Yo'q. Kurashtir, 5 qo'l kurashtir, bo'lmasa necha qilamiz? 5 qo'l. Belbog' qiling. Sabr polvonlar oldinda bir termapot 100 ming so'm sovrini bor. Talabgor bo'lsa chiqsin. Maktab o'quvchisi bo'lishi shart emas bu, maktab tugatgan bu. Chiq, o'ziga bitta sovrin qo'ydik. Kurashadigan bo'lsa chiqsin. Kurashmasa ham sovrinni beramiz. Mana yiqilayotganda bu ham. Bizashini dushman savat o'ylabdi. Nachina e'lon qilaylik. Hoppa.